Assalomu alaykum hammaga, do'stlar. Sizlar bilan men, Abduhalil. Do'stlar, oldingi videoroliklarimga aytgan edim. Ya'ni biz elektron instrumentlarni o'zimizni assortimentiga qo'shmoqchimiz. Ya'ni biz строительный materiallar bilan заниматься qilamiz. Moskva, Московский oblast shaharlariga yetkazib beramiz. Ya'ni nima demoqchiman? Biz bugundan boshlab men o'zimni shu kanalimga qanaqa, qayerdan elektron instrumentlarni olaman, qanaqa поставщик lar bilan переговор qilamiz va qanaqa производитель lar bilan ishlaymiz, qanaqa firmalar bilan ishlaymiz, полный video обзор bo'ladi. Xudo xohlasa, ertaga Moskvaga bormoqchiman. Полный video обзор bo'ladi, qanaqa, nima. Faqat bitta narsani yana aytmoqchi edim, do'stlar. Kanalimizga obuna bo'ling, layk va kommentariy esdan chiqmasin. Nimaga deganga, просмотр larimiz yaxshi o'sib boryapti, lekin подписка va layk, kommentariy juda kam.